Har bitta insonning hayotidagi asosiy savol quyidagicha. Bu rasxodmi yoki investitsiyami? Har bitta ish qilishdan oldin mana shu savol o'rtaga qo'ysangiz, ishoning hayotingizda ancha kam xato qilasiz. Ya'ni bitta inson bilan vaqtingizni o'tkazyapsiz. O'zingizdan so'rang, bu rasxodmi yoki investitsiya? Ko'pchilik rasxod va investitsiyani farqiga bormaydi. Misol uchun men mashina sotib olyapman, bu rasxodmi yoki investitsiya? Agar men o'zim ego uchun, kimgadir maqtanish uchun bor pulimga mashina sotib oladigan bo'lsam, bu katta ehtimol bilan rasxod. Men ertaga buni o'sha olgan narximni sota olmayman. Va tam benziniga boshqa narsaga pul sarflashim kerak. Lekin agar men ish uchun misol uchun Yandexda ishlayman yoki boshqa qanaqa ish bilan shug'ullanaman va mashina kerak. Men mashina sotib olayotgan bo'lsam, bu o'sha investitsiya. Ya'ni bir xil tovar bitta holatda investitsiya, bitta holatda rasxod bo'lib turibdi. Va bu faqat pul haqida emas. Har safar o'zidan so'rang. Mana shu serialni ko'ryapman. Bu rasxodmi? Men vaqtimni rasxod qilyapmanmi hozir? Yoki men investitsiya qilyapmanmi? Ya'ni keyinchalik bundan menga nimadir bo'ladimi? Doim o'zingiz manfaatingizni o'ylang. Har safar o'ylang. Istalgan holatda manfaatni o'ylang. O'ylang, bu investitsiyami yoki rasxodmi? Bu investitsiyami yoki rasxodmi? Mana shu oddiy bir donagina savol agar default holatda har doim o'zidan o'zi beriladigan bo'lib qolsa, hayotingizda xatolar keskin darajada kamayib ketadi. Befoyda vaqt, befoyda pul umuman hech qanaqa sarflanmaydi. Har doim qilgan ishingizni oldindan o'ylashni boshlaysiz. Va mana shu videoni ko'rayotganingiz nima deb o'ylaysiz? Bu rasxodmi sizga yoki investitsiya? Sog' bo'ling, omon bo'ling, men rivojlantiring. Paka.